центр 75 сантиметров, 57 килограмм. Тренер Умичев Нуритина. Он кандидат мастера спорта и трехкратный чемпион Узбекистана. Призер чемпионата мира, представляющий спортивный клуб «Шайти». Assalomu alaykum vatandoshlar. Men sizlarga Moskva Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha yo'lga qo'yilgan avtobusda yo'lovchi tashish xizmatini tavsiya etaman. Bizning avtobuslarda har bir mijoz uchun qulayliklar mavjud. Mahsulotni solish uchun muzlatgich, har bir mijoz o'rindig'ida zaryad qurilmalar, avtobusning o'zida hojatxona, eng muhimi biletlar ham yon bor. Bizning xizmatdan foydalaning va boshqa mashinalarga aldanib qolmang. Thank you.
Yeah!
счета 2-1. И Кюбер снова победу.